Xabaringiz bor, bugungi kunda dunyoning bir qancha davlatida O'zbekistonning turizm elchilari faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Mamlakatimizning Koreya Respublikasidagi turizm elchisi O'zbek tomoshabiniga Saroy Javohiri serialidagi Tangem roli orqali yaxshi tanish bo'lgan aktrisa Lee Yoon-ae sanaladi. Yaqinda Janubiy Koreyalik aktrisa ishtirokidagi yana bir yangi serial O'zbekistonga beg'araz hadya qilindi. Saimdan Rang-barang xotiralar nomli 30 seriyali film Koreyalik mashhur musavvir, xattot va shoira Shin Saimdan hayoti va faoliyati haqida hikoya qiladi. Mamlakatimizning turizm elchisi aktrisa Lee Yoon-ae o'z video murojaatida serial O'zbekistonlik tomoshabinlarga ma'qul kelishi va yaqin vaqt ichida epidemiologik vaziyat yaxshilanishi bilan yurtimizga tashrif buyurishini bayon qilgan. Assalomu alaykum. Meni ismim Lee Yoon-ae. Ayni paytda butun dunyo aholisi COVID-19 pandemiyasi bilan bog'liq murakkab vaziyatni boshdan kechirmoqda. Hurmatli O'zbekiston fuqarolari, men sizlarning mavjud qiyinchiliklarni yengib o'tishingizga ishonaman. Menga aytishlaricha, Saimdan rang-barang xotiralar filmi O'zbekistonda namoyish etilar ekan. Mazkur filmning asosiy mohiyati ham har qanday qiyinchiliklarga qaramay inson o'ziga bo'lgan ishonch va jasoratni yo'qotmaslikdan iborat. O'ylaymanki, bu tushunchalar sizga juda yaqin. Agar vaziyat imkon bersa, yaqin fursatda O'zbekistonga borishni va sizlar bilan uchrashishni juda xohlayapman. Sizlarga mustahkam sog'lik tilayman. Hamma vaqt, baxt va omad hamroh bo'lsin. Yorobun konganghashigo, himangwe ilchi mashigi baramida. Bong mani badiseyo. Katta rahmat. Kamsahamnida.